xorijda ishlayotgan fuqarolar va ularning oila a'zolariga moddiy yordam beriladi. Qonunchilikka ko'ra, har yili hokim yordamchilari yozma tavsiyanomasiga asosan boquvchisi xorijga mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan va ijtimoiy himoya yagona registri axborot tizimida ro'yxatda bo'lgan oilalarga bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobari miqdorida bir martalik moddiy yordam ko'rsatiladi. Mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan fuqarolarning ijtimoiy himoya yagona registri axborot tizimida ro'yxatda bo'lgan yoki temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftaridan biriga kiritilgan nogironligi bo'lgan oila a'zolariga dori-darmon, nogironlik aravachalari, eshitish apparatlari va ortopedik mahsulotlar xarid qilish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobari miqdorida bir martalik moddiy yordam ko'rsatiladi. Mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan fuqarolarning O'zbekistonda ular bilan birga yashovchi pensiya yoshiga yetgan birinchi hamda ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan oila a'zolariga kasaba uyushmalari tizimidagi sanatoriy va profilaktik davolanish muassasalariga bir martalik bepul yo'llanma beriladi.